AQSh va Rossiyaning yuqori darajadagi harbiy amaldorlari o'tgan hafta ikki tomon o'rtasida so'nggi haftalarda keskinlashgan keskinlik fonida virtual muzokaralar o'tkazdi. AQSh harbiy havo kuchlari Birlashgan shtab boshliqlari qo'mitasi raisi general Braun o'tgan hafta Rossiya bosh shtab boshlig'i Valeriy Gerasimov bilan telefon orqali gaplashgan deya xabar beradi AQSh harbiylari. Braun rossiyalik hamkasbi bilan birinchi marta gaplashdi. Rahbarlar bir qator global va mintaqaviy xavfsizlik masalalarini, jumladan Ukrainada davom etayotgan mojaroni ham muhokama qildilar, dedi Braun matbuot kotibi. Lukashenko va Putinning qizil tugmalari. Belarus va Rossiya prezidentlari Aleksandr Lukashenko va Vladimir Putinning o'z qizil tugmalari va o'z yadroviy chamadonlari bor. Bu haqda Belarus xavfsizlik kengashi davlat kotibi Aleksandr Volfovich jurnalistlarga ittifoq davlati oliy davlat kengashi yig'ilishi oldidan ma'lum qildi. Har bir prezidentning o'z qizil tugmachasi, portfeli va yadroviy chamadonchasi bor, deya uning so'zlarini keltirmoqda Belt agentligi. Volfovichning gapiga qaraganda, bu hozir emas. Belarusda joylashgan yadroviy qurolni faqat Belarus rahbari, Rossiyada joylashgan qurolni esa mos ravishda faqat Rossiya prezidenti qo'llashga haqli. Ukraina qurolli kuchlari birinchi marta Shimoliy Koreyaning zirhli texnikasini yo'q qildi. Vitrolum guruhiga kiruvchi ukrainalik dron operatorlari Xarkov viloyatida Bulsaya Tor tankga qarshi raketa tizimini urib tushirdi. Bu Shimoliy Koreyaning Rossiya-Ukraina urushi frontida joylashtirilgan texnikasiga birinchi tasdiqlangan zarbadir. Bu haqda Forbes tahlilchisi David X aytib o'tdi. Ikkinchi Ukraina droni kuzatgan portlash chamasi Bulsaya Torning yuqori qismidagi uchirish qurilmasida tushayotgan 8 ta tankga qarshi raketalarning bir qismini yondirib yuborgan. Vitrolum guruhi Shimoliy Koreya avtomobili ishdan chiqqanini ma'lum qildi, deyiladi xabarda. Rossiya qoralandi. G'arb Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining yig'ilishida Rossiyani qoraladi. G'arb davlatlari Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining yillik yig'ilishida Rossiyaning Ukrainadagi urushini yana qoraladi. Ukraina tashqi ishlar vazirlari yig'ilishida siyosiy jihatdan ustunlik qildi. Ukraina tashqi ishlar vaziri Andrey Sibixa yig'ilishda uning mamlakati mavjud bo'lish huquqi uchun kurashni davom ettirayotganini aytdi. Va bu stolda o'tirgan rossiyalik harbiy jinoyatchi bo'lish kerak. Ukraina bu huquqni qo'lga kiritadi va adolat g'alaba qozonadi, dedi u. Yig'ilishda ishtirok etayotgan AQSh davlat kotibi Antony Blinken Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovni noto'g'ri ma'lumotlar sunamisini tarqatishda aybladi va Moskvani Ukrainadagi urushni avj oldirishda aybladi. Hozir men hamkasbimiz janob Lavrov xonani tark etganidan afsusdaman. Va biz uni tinglaganimizdek, bizni tinglash uchun menga xushmuomalalik ko'rsatmadi. Va albatta, bizning rossiyalik hamkasbimiz tinglovchilarni noto'g'ri ma'lumotlarning sunamisiga cho'ktirishda juda mohir, dedi Blinken. Orban: Amerika bo'lmaganida urush allaqachon tugagan bo'lardi. Qo'shma Shtatlar Ukrainadagi urushda hal qiluvchi rol o'ynadi. Biroq prezident etib saylangan Donald Trump o'z lavozimini egallaganidan keyin vaziyat o'zgarishi kerak, dedi Vengriya bosh vaziri Viktor Orban. Amerikasiz bu urush bo'lmasdi. Agar Amerika bo'lmaganida bu mojaro allaqachon tugagan bo'lar edi. Ukraina Amerika ishtirokisiz qarshilik ko'rsata olmasdi, dedi Vengriya hukumat rahbari. Orbanning ta'kidlashicha, Ukraina atrofida tanqidiy vaziyat yuzaga kelgan. Chunki Jo Baydenning lavozimidan ketayotgan ma'muriyati imkon qadar ko'proq harbiy yordam berishga harakat qilmoqda. Va kelayotgan Trump ma'muriyati mojaroni tinch yo'l bilan hal qilishga intiladi. Vengriya bosh vaziri 20 yanvar kuni Trampning inauguratsiyasi bo'lib o'tganda va AQShda hokimiyat respublikachilar qo'liga o'tganda hamma narsa yaxshilanadi. Lekin ungacha hamma narsa vargidek bo'ladi. Biz tinchlikni yoqlaymiz, ammo biz murakkab va xavfli vaziyatdamiz. Rossiya Ukraina mojarosida har qanday vositadan foydalanishga tayyor, Lavrov. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov G'arb Moskvaning yaqinda Ukrainada gipertovushli raketadan foydalanganini jiddiy qabul qiladi degan umidini bildirdi. AQShlik media shaxsi Tucker Carlson bilan suhbatda Lavrov bu qurol G'arbga Moskvaga strategik mag'lubiyat yetkazilmasligi uchun har qanday vositalardan foydalanishga tayyor ekanligini tushuntirish maqsadida ishlatilganini aytdi. Shuningdek, Lavrov G'arbdagi kimdir Rossiyaning qizil chiziqlari yo'q yoki ular doimiy ravishda siljiyapti deb o'ylashi juda jiddiy xato ekanligini ta'kidladi.